أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Qiyomatning katta alomatlaridan biri bu Dabdatul Arz, ya'ni yer mahluqining chiqishidir. Na'mal surasida Alloh taolo u haqida shunday marhamat qiladi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ularning boshiga so'zlangan azob tushganida biz ular uchun yerdan bir jonivor chiqaramiz va ularga albatta odamlar oyatlarimizga aniq ishonmaydigan bo'lganlarini aytib beradir. Bu hodisa qiyomatning alomatlaridan biridir. Alloh taolo ushbu oyat 20-da kofirlar boshiga va'da qilgan so'z qiyomat azobi tushishi chog'ida yerdan bir hayvon chiqarishi haqida xabar bermoqda. Demak, bu ishning bo'lishi muqarrarligiga hech qanday shubha yo'q. Sahih hadislarda bu hayvon qiyomatning alomatlaridan biri ekanligi, tavba qilsa foyda bermaydigan vaqt bo'lib qolganda chiqishi haqida xabar beriladi. Hofiz ibn Kasr rahmahulloh shunday dedilar: bu jonivor oxir zamonda odamlar fasodga berilganda, Allohning amrini tark qilganlarida va haq dinni o'zgartirganlarida chiqadi deganlar. Jonivor oyatda dabba, ya'ni yer yuzida asta yuruvchi deganidir. O'rmalovchi deganidir. Qorni bilan sudralib yuradimi, 2 yoki 4 oyoqda, son-sanoqsiz oyoqlarda bo'ladimi? Buni Alloh taoloning o'zi biladi. Diniy adabiyotlarimizda ham bu jonivor haqida Dabbatul Arz deyiladi. Demak, qiyomat yaqinlashganda o'sha jonivor chiqadi. U ularga albatta odamlar oyatlarimizga aniq ishonmaydigan bo'lganlarini aytib beradi. Dabbatul Arzni odamlarga gapirishidan maqsad ularning ilohiy oyatlarga iymon keltirmaydigan bo'lganlarini bildirish ekan. Qanday qilib aytishini Alloh taoloning o'zi biladi. Imom ishora bilan tushuntiradimi, hamma insonlar tushunadigan tilda gapiradimi yoki insonlar uning tilini tushunadigan bo'lib qoladilarmi? Hech kim bu haqida biror narsa bilmaydi.